Aleyküm aziz yurttaşlar, bugün sizge 2002 yılda çıkan Matiz avtomobilinin hakkında malumot vermekçiniz. Bunun oddi bitti malumot şundan ibaret ki 2002-2001 yılda atrofda çıkan Matiz'da baklar plasması çıkan iken. Hazırdakiler oddi tunike, zaylaşke, karozege, tez zayla bezini xolatini yomola koydum. Yani karanchi bak xolatı kanaka. Birinci çıkan Matiz, hazırki spak bak bulan diğerli fark kılınmaydı. Bana karan. Bu bak bana görüp durupsizlar, bu xuddi Spark'ni o'zginasi hech qanday farqi ham yo'q. Spark'ki qopqog'ini yechadigan kuluchimiz tushadi. Bu 2002 yilda chiqqan Matiz rusumli avtomobil. Prostoy, besh emas mana. Hozir buni ko'rgan bo'lsangiz, biz hozir sizlarga bakki past qismini ko'rsatamiz. Plastmassaniki yana bir marta ishonch hosil qildim. Mana yaqinlashtiramiz mana. Oladigan bo'lsangiz, shunaqa baklarni qo'ydirib olsangiz, benzinda mo'shlaringiz zo'r yuradi. Chunki bu ko'p qolib ketgan benzinni zanglatib, ichini qurumga to'ldirib, ejektorlar tiqilmasligi uchun yaxshi. Birinchi holatda o'shani hisobini olib, plastmassa qo'yilgan. Hozirgi Cobalt, Lacetti, Captiva, Malibu avtomobillari bak ko'p Holda hamma Yevro variantlariga plastmassa ishlangan sabab bitta shu benzin sifatli turishi. Ko'p miqdorda ko'p vaqt tursa ham zanglamaydi, mana qarang. Plastmassa bu. O klapli sindirib qo'yilgan ekan mana. Ko'rib turganingizda Matizimiz 2002 yilda chiqqan.